Men hatto eslamayman qanaqa teatralni institutga borganimni. Bilasizmi, meni hayotimda ko'proq ko'p narsa o'zimga bog'liq bo'lgan. Menga qarshiliklar bo'lmagan. Ketdim, o'qidim, bordim, qildim deganlarni tegida ancha-muncha qiyinchiliklar bor. O'tib ketdi kuyovim ham, singlim ham o'tdi, 3ta bola yetim qoldi. Yana hech qancha o'tmay onam ketdilar. Onam kasal bo'ldi. Har birta qiyinchilikning tegida yaxshi bir natijalari bor, sovg'alari bor. Bilasizmi? Odatda er xotinni orasiga esi yo'q tushadi. Butun boshli mahalla aqlini kuchi yetmagandan keyin siz bilan biz nima ham qila olardik? Biz bu aktrisani ko'proq gap yo'q, maslahat ko'rsatuvlari orqali yaxshi taniganmiz. Ammo u bir qator filmlarda ham rollar ijro etgan. Ko'z o'ngimizda hamisha xushchaqchaq kayfiyatda gavdalanadigan Karomat Isomova hayotda ham shunday yashaydimi? Ehtimol uning biz bilmagan kechmishlari bordir. Mayli, hammasi bir boshdan. Dastlab qahramonimizning san'atga bo'lgan qiziqishi qachon boshlangani bilan qiziqib ko'ramiz. To'g'risini aytsam, o'zim ham bilmayman. Qachon menda bu fikr tug'ilganligi haqida. Endi ko'pincha o'zimcha o'ylayman, fikr qilaman. Men hatto eslamayman qanaqa teatralni institutga borganimni. Adresini qanaqa topib borganimni eslamayman. Bir kun kino qarab o'tirdim. Adam menga qaradilar-da. Endi shu darajada o'sha kino multfilmlarga berilib ketgan bo'lsam kerakdir-da. Yo'qotdimi senga? Voy, durus yo'qadi. Aynasa ana rasmli multfilmlarni yaxshi ko'raman. Qo'rchoqliklar, qarang, zo'r ovoz beribdi-da. Ko'pincha dadam shunaqa gaplarni tashab turardilar. O'sha narsa menda shakllanayotganligini balkim o'sha paytda adam bilgandirlar. Xullas aytmoqchimanki, o'sha yoshligimdan o'sha uyimizga kelib ketgan mehmon, yori birodarlarni muomala madaniyatida nima haqida gaplashganligini eshitib turib, balkim o'sha paytda tug'ilgandirman. Keyin yana bitta sabab bor bu narsani. O'sha maktab paytimizda o'qib yurganimizda juda ham aktivist qiz edim. Qatnashuvlarim, tadbirlarni hammasiga kurs rahbarimiz, ya'ni maktabdagi o'qituvchim Mahbuba opam umrlari uzoq bo'lsinlar. Bir umrga men ularga rahmat deb aytaman. Shu Alayskiyda drama kurjok bor edi. Shu qatnashib yurganimni kuzatib yurib, ular ham o'sha otadagi, onadagi muomalada bo'lib, "Seni bir joyga olib boraman" dedilar. Qaqqa desam, mashaqqa dedilar. O'sha Alayskiyga olib borganlar, shu o'zim Zangiotada tug'ilganman, shu Zangiota ziyoratgohida. O'sha yerdagi maktabdan Alayskiyda, endi u paytda bunaqa mashinalar yo'q edi, bitta avtobus bor edi. O'sha avtobusga o'tirib, kimga zarar ketdi degan narsa bor edi. Mundoq olib qarasa, lekin ustoz sifatida shunchalik bee'tibor bo'lmaganliklariga rahmat deyman. Shunda uzoq yo'lga Alayskiyga olib borganlariga. Xullas o'sha yerga olib borganlar, uchrashtirganlar. O'sha yerga qatnashib yurganman. Ular ham sababchi deb bilaman. Shu san'atga kirib kelganimni. Karomat maktabni bitirib dugonalari bilan Toshkentdagi yuridik texnikumda o'qiy boshladi. Uning san'at yo'nalishini emas, balki huquq sohasini tanlashiga aslida dugonalari bilan birga o'qimoqchi bo'lganligi sabab edi. Karomat texnikumda tahsil olayotgan paytlarida ham san'atga qiziqishi ortgan bo'lsa, ortdiki, aslo kamaymadi. Endi bitirganimdan keyin o'sha urug' nish urib chiqdi shekilli, madaniyat institutiga bordim, lekin qanday qilib borganimni kim olib borganini bilmayman. Dokumentimni topshirdim, o'qishga kirdim, on son bo'lgan yo'q. 3 kun poylaganman. Ertalab soat 7 da institutda bo'laman, kechgacha o'tiraman. Nima qilsam ekan, nima qo'ysam ekan, kirsam ekan, kirmasam ekan, xohish bor. Keyin 3-chi kuni shunaqa charchaganman. Endi 12 soat, 15 soatlab poylab o'tirasiz, o'zingiz navbatingiz kelgandan keyin yana ikkilanasiz. Xohish bor, lekin u andisha ushiydi.
3 kuni keyin ketdim. Hozirgi o'sha Kosmonavtlar prospekti metrosini oldiga peshqo'm ketdim. Yayov yurilardi. 100 ta xayollar bilan o'zimdan o'tdi, o'zim bildim o'shanda. Balkim 3 kun poylash, andaqay, mundaqay deb har kim o'ylashi mumkin, lekin oson narsa emas-da. U kurash ichimdagi kurash ketgan. Shu metroni oldigacha o'ylanib ketyapman. Mana hozir el tanigan san'atkorimiz Zulayha Boyxonova. O'shanda 2-chi kursda o'qirdilar o'sha institutda. Ya'ni 3 kun davomida endi tanishib, dokumentlarni topshirish jarayonlarida o'zimga yarasha tanish bilishlar orttirdim. Do'st birodar, o'sha o'qiydigan abituriyent studentlardan. Shular qatori o'sha Zulayha opani ham tanib qoluvdim. Keyin ko'rdilar, deb voy dedilar, qayerga ketyapsiz? Topshirib bo'ldingizmi? Dedim, aytdimki, "Yo'q, opa" dedim. Topshirmadim, mana shunaqa shu narsa meni o'ylantiribdi. Nima qilishga hayronman desam, "Iya. Siz kupalni kimi sezim shunda ko'rinib turibdi-yu o'zi shunda. Yuring dedi, unaqa qilmang dedi. Siz xohlaysizmi? Juda ham xohlayman. Men ikkilanmas. Tanlashingiz kerak siz." Xullas sudrab olib ketdilar. Bordim. Hech qanaqa kupalni, kupalni degan narsalar bo'lgan-yu. Shunda kirdim, topshirdim. So'ralgan savollarga javob berdim. Aytaman, unaqa yotib olib tayyorlangan emasman men. Kitoblarni ko'p yaxshi o'qirdim, yaxshi ko'rardim. O'zbek ertaklarini juda ham yaxshi ko'rardim. Rasmlarni tomosha qilishni yaxshi ko'rardim. Xullas, o'sha oylar, yillar davomida miyamga quyilib borgan bo'lsa-ki, nima so'ralgan bo'lsa, hamma savollarga javob berdim. "Voy, nima bo'ldi ekan?" dedim. Keyin ertasiga ketdim shu bilan, xuddi yelkamdan tog' ag'darilganday ketdim. Ertalab yana odatdagidek Zangiotadan bu teatral institutga keldim, ya'ni 7:00 da har doim institutda bo'lardim. Shunda spiskaga qaragandim, umuman kutmagan narsa, men turibman spiskada borman. "E" dedim. "Voy, o'tibman" dedim. Xursand bo'lishimni ham bilmayman, xafa bo'lishimni ham bilmayman. Qahramonimiz talabalikning ilk damlarida qo'shni yigitga ko'ngil qo'ygandi. Sevishganlar keyin oila qurishdi. Shu tarzda karomat uchun ham talabalik, ham kelinlik hayoti boshlandi. Lekin oradan bir muddat vaqt o'tib, karomatning yangi oila a'zolari uni endi o'qishni davom ettirmasligini aytishdi. Turmushga chiqishdan oldin dadam aytdilarki, o'qiydi. O'qishini tashlamasin dedilar. Mayli o'ylashib ko'ramiz deb aytishdi. Ha, mana endi o'zimni sevganimga turmushga chiqyapman deb erakan deb tayyoribman-da. Ishlaydi baribir, zaksdan o'tkazadiganga mana yuridikasini bitirgan, o'sha yerda ishlaydi deb aytishgan. Xo'p dedim, tegdim. Tekkanimdan keyin, "Yo'q, endi bo'lmaydi. Uyat o'ladi. Bizani avloddan san'atkor chiqmagan. Voy, endi o'qimaymanmi?" "Yo'q, o'qimaysan." "Ha, xo'p, mayli." Yurdim. Farzandli bo'ldim. Karomat to'xtatgan o'qishini davom ettirishga qaror qildi. Uni to'satdan bunday qarorga kelishiga nima sabab bo'ldi ekan? U boshlanishiga sabab bir narsa bo'ldi. Mahallamizning boshida bir kelin, bir qiz kelin bo'lib tushdi. Meditsina sohasida o'qir ekan. U ham menga o'xshab endi o'qishga kirgan ekan. Bir kun o'tirguvdik uyda gaplashib, "Xudo rahmat qilsin qaynanamni, joylari jannatda bo'lsin, yaxshi bir inson edilar." Bolgarskiy qilib o'tirguvdik. Aytdim, "Voy, oyjon" dedim. "Endi meditsinaga kirgan ekan, turmushga chiqyapti. Va ertaga menga o'xshab bolali bo'ladi. Qiynalib qolsa kerak. Endi nima qiladi o'qishini? Tashlab yuboradi menda menga o'xshab, a?" desa, qaynanam o'shanda balarsga solib turib aytganlarki, "Ahmola o'qish tashlaydi-da" deganlar. Hayron bo'lib qolganman. Ke uni orasida endi yetdimi ekran yuziga chiqishni boshladi. Birga o'qigan kursdoshlarim, tanishlarim, birodarlarim. Keyin bu gap bo'lgandan keyin o'yladim, men xato qildim. Men ham kurashishim kerak edi o'sha paytda. O'qiyman deyishim kerak edi, erakan deb tepib keturmasdan.
karomatga o'qishni davom ettirishiga ruxsat berishdi. Faqat bir shart bilan. Keyin shunaqa shart qo'yildi menga. Mayli o'qiysan. Faqat bola emadi dedilar. Keyin tasavvur qilasiz. Yosh bolasi bor onalar tasavvur qilsin. 6 oylik bola bo'lsa, emzuvli bola bo'lsa, u hech narsa yemaydi. Mayli dedim. Emzaman bolani dedim. Shunaqa qilib institutga bordim. Borsam, men endi zo'rga erishganimda institutda men o'qiy olmas ekanman. Sababi men bahorgi sessiyani topshirmagan ekanman. Karomat qaytadan o'qishga kirish uchun harakat boshladi. O'zicha Xudoim andoza ekan-da, qanchalik yengil erishgan bo'lsa, shunda yengil yo'qotar ekansan-da. Yengil yo'qotdimmi men? Lekin bu safar qattim tayyorlandim. Tayyorlanish oson bo'lgan yo'q. Bu yerda yosh bola, uy ishlari, xizmat, xo'jayin. Ekzamin topshirib, men o'tdim. Hozir men ekzamin topshirib o'tdim. Deyilgan gaplar onsonlicha aytilayotgandir, lekin u paytda hozir meni hozirgi aytayotgan so'zlarimni shu paytda institutda, universitetda o'qiyotgan yosh kelinchaklar, yosh bolali kelinchaklar tushunadi hozir meni. O'qishni boshladim. U paytgacha 8-9 oylik bo'ldi bolam. Endi shart shu bo'lganki, bolani emizishim kerak-ku. Xullas institutni bitirgungacha men bolani emizdim. Nima? Voy voy ey, otam bo'lsa meni kundosh ustiga bermang. Har kuni janjal bu xonadonda, har kuni janjal. Voy ey. Aktyorlik kukunligiga topshirganman. O'sha paytda eksperimental bitta yagona kurs bo'lgan. Aktyor teatr, dram, kino teatr kukun. Bitta biz bo'lganmiz o'sha paytda. Fotiha kam etardilar-da. Laqam klichka qo'yib qo'ygandilar. Hammaga rahmim kelardi, hammaga rahmim kelardi. Endi oson emas endi qaynanali uydan kelib o'qish o'zi emas. Voy qo'ying, urushmang, kech qoldi. Voy mayli, anaqa epli desa, onaxon deb klichka qo'yib olgandilar. Onaxonlik qilmaysiz. Kech qolgandan keyin urushaman dedilar. Xosiyat Husanova bor milliy degan. Uni sotdi deb qo'yganlar. Yana bitta qizimiz bor edi. Buxorolik qizimiz. Polvon dirdilar, polvon qiz dedi. O'sha qiynalgan paytimda bolani emishim kerak, bolani olib kelishardi, xo'jayinim rahmatli olib kelardilar. Yuzlarim qap qizil bo'lib ketar ekan-da. Fotiha akam keyin aytardi: "Ha, onaxon, mazangiz bo'lmayaptimi?" desa, aytgani uyalardim. Shu el qatori shu studentlarga o'xshab o'tirardim de mana. O'shalarga o'xshab o'qigani kirganman-ku, bitta bolali bo'lsam ham, lekin qizarib issig'im chiqib ketsa kerak edi endi. Dirdim. Keyin polvon deb haligi Firuza qizimiz, Buxorolik qizimiz bor edi. Abshita shunda oldimiz dedi-da. Boring, sog'ib keling. Dirdilar. Keyin chiqib ketardim yengil bo'lib, juda ham qiynalib. Ancha yordam berganlar bolalar, kursdoshlarim o'sha paytlarda. Karomat ustozlari maslahati bilan aspiranturaga hujjat topshirdi. 10 yildan ziyod ishlaganimdan keyin endi institut bilan birga hamkorlikda ishlaganim uchun ustozlarim aytishdiki, "Sanda rejissyorlik qobiliyati bor. Aspirantura rejissyorga ochilganda shunga kirgin, o'qigin" deyshti. Endi uni orasida yillar o'tib ketdi. "Ey, o'qimayman, o'qimayman. Ey, o'qigin, o'qigin, sanda bor" deb. Keyin ha mayli deb topshirdimda endi shuni teatrdagi hamkasblarimga aytib qo'yilgan ekan, "Ha, yetishyapti, endi topshirib qo'yaman, dokumenti bo'ldi" dedim. Hamkasblarimga yetib borgan bu gap, yetib borgandan keyin, "Voy, yaxshi bo'ladi kirsangiz. Sizdan chiqadi" degandan keyin haligi uyaldim keyin. Qattiq tayyorlanishga boshladim keyin. Endi bitta hayotda ritmga tushib olganimda endi bu yog'i boshlandim. Keyin rejissorskiga kirib o'qidim. Kirdim, xudoga shukr, 4 kishi qabul qilishdi. Karomat kasbi taqozo etgani uchun gastrol safarlarga borishga to'g'ri kelardi. Vaqtida ovqatlanmaslik, o'ziga e'tibor bermaslik oqibatida uning sog'lig'ida muammolar paydo bo'la boshladi. Endi shu darajada
Biroq meni ishimni olib qo'yayotganda, o'qishimni olib qo'yayotganda shu darajada ko'p energiya berib sarflab ishlagan ekanmanki, qaqa gastrolga desa ketaveribman, ochda och qolgan kunlarim goda bo'ladi, goda ulguramiz, goda ulgurmaymiz. Shu paytda men saru kasallikni orttirib olgan ekanman. Xo'jayinim, Xudo rahmat qilsin, rahmat joylar jannatdan bo'lsin. Men bilan baravar yeb, men bilan baravar ichib, men yesam buni ham yegisi keladi demasdan ko'yiniga keladi, yeb qo'ymasin deb bir yil men bilan qilgan. Parxezi. Xullas, o'sha davrning o'zida Xudo menga farzand berdi yana. Endi ketma-ket kasallikdan keyin farzand, uning orasida operatsiya bo'ldim. Ham operatsiya, ham saru kasal, yana farzandli bo'ldim. Xudoga shukr, Xudo umri bilan bergan ekan, uni ham tug'dim. Ayol kishini joni jarasi qattiq bo'lar ekan, jonim qattiq ekan-da. Xudoga shukr, mayli. Qahramonimiz kasallikdan qutulib, farzandlarini oyoqqa qo'yib olgandan keyin ijodga qaytdi. Teatrda sahnalashtiruvchi rejissyor sifatida ishladi. Lekin oradan ko'p o'tmay, karomat otasining yurak xastaligi tufayli yana faoliyatini to'xtatdi. Ularga qarashim kerak bo'ldi. Nimaga borib qadaladi? Mablag'iga borib qadaladi. Singlarim turmushga chiqqan, akam o'tganlar. Bitta opam bor, uning ham o'zining hayoti bor. Men mahallaga turmushga chiqqanman. Mahallaga kelin bo'lganman. Xo'jayinim ham mahallaning odami. Men aytdimki, men dadamga qarayman dedim. Men odam uchun men ketdim ishimdan. Bilmayman, men hech kimga ishonmaganman. Dadammi, onammi, dadammi hech kimga ishonmaganman. Bilmadim, balki men mana shunaqa qizg'anchuvdirman, bilmadim. Chunki men institutda o'qib yurgan paytlarimda shunchaki bitirmaganman, u paytda rus tili edi adabiyotlar, o'sha yuridikskiyda o'qiganimda ham, teatral institutda o'qiganimda rus tilida edi. Zarubezhniy teatrlar hamma o'zbek tilida hech narsa yo'q edi. Menga odam yordam berganlar shular. Primoy tarjimalarini qilib berganlar. Maslahatdoshim meni otam bo'lgan. Endi men otamga kerakman. Paytida menga qildilar, endi men vazifamni bajarishim kerakman. Rozi rizolik olib ketdim dadamga. Xullas 5 yil 4 oy yashadilar odam rahmatli. Yoshligidan o'qish bilan birga turli xil hunarlarni o'zlashtirgan karomat otasiga qarash paytida tabobatni ham o'rgandi. Odam tabobat o'zlari hamma narsaga qiziquvchan inson edilar, hobbilar, juda kuchli hobbilari bor edi. O'sha tabobatga qiziqib, tanishtirardilar mana shu hovlidagi agorotimiz bor edi. Kattakan giyohlarni, mana bundaqa, buni mana bundaq qilsang, mana bundoq bo'ladi. Hech qancha vaqt o'tmasdan singlim kasal bo'ldi keyin. Kuyovim kasal bo'ldi. Yana oilada yana kerakligimni bildim. O'sha albatta ha, nima ish qilgan bo'lsam yonimda xo'jayinim bo'lganlar. Nima ish qilgan bo'lsam, mani maslahatdoshim odamdan keyin xo'jayinim bo'lgan. Onam albatta. Lekin hamma narsani ham onamga aytolmayman-ku men. Sizibdi yosh bo'lasiz, oddiy shomollasa qanchalik ezilasiz? Butun boshli 3 bolali katta bo'lgan farzandi onam kasal bo'lib qoldi, mani jigarim, singlim. Shuning uchun xo'jayinim bilan maslahatlashardi. U singlim ham uzoqqa bormadi. Xudoyimga kerak ekan. Ketdi, 3 bolasi qoldi. Singlisining o'limidan hech qancha vaqt o'tmasdan aktrisaning onasi ham yurak xastaligi bilan yotib qoldi. 9 oy davomida karomat onasiga qaradi. 9 oy yotdilar oyim. Hidlarida to'yib-to'yib hidlab oldim. Yuzlariga uzoq qaradim. Chunki men u yuzlarni endi ko'ra olmasligini bilaman-da. Sinim ketdim. Jonlari uzildi. Boyladi. Sinim yig'lavatdi. Mani ichim yig'lavatdi. Men
Tak dedim. Yig'lamagin dedim. Harakatingni. Oyimni joni uzilgan bo'lsa ham his qilanlar baribir botqoqqa botmasinlar. O'zingni yig'ishtirgin dedim. Balkim meni chekkadan o'sha paytda kuzatib turgan odam qahri qattiq odam deb o'ylar. Hech kim boshiga tushmasin. Voy men mas'uliyat juda qiyin narsa-da. Shunda qilishga majbur edim. Oyim o'lgandan keyin hammani sa unaqa, ma unaqa dedim-da. Endi erim bilib turibdi. Xudo rahmatki, nima o'tibdi mendan. Hammamiz bor ichkarida-da. Beton bilan o'ralgan, hech kim eshitilmaydi, yo tarafga hech kim o'tmaydi. Tak sa unaqa, sa ma unaqa, tak anula, sizlar yoqqa boringlar. Keyin adasi hammaga ish buyurdi-da. Men mundoq qaradi-da. Karomat dedi. Siz men boy yetgan ishni qilib chiqing dedilar. Do ko'zlarga ko'zimni qaradim. Ha, bo'pti, hozir dedim-da. Kirib ketdim. Men nima xohlaganim erim bilgandi o'shanda. Hammomga kirdim, o'sha hammomizga. Hech kim bormaydi. Adasi hammani ishga buyurib yotibdi. Eshikni qulfladim, ikkita eshik bilan kiradi. Porchkalarni yopdim-da. Tez-tez harakatingizni qilinglar. Degan ayol, qahr qattiq ayol hammomga kirdim. Baqirdim. Suvni ochib qo'yib, ovozimni boricha baqirdim. Chiqarvordim o'sha narsalar. Betimni yuvib, yana hech narsa bo'lmagandek chiqdim. Va farzandli burchimni bajarishda davom etdim. Yetimlarni qaddi bukilmasligi uchun, sinim tushkunlikka tushmasligi uchun qizim 10 yil deganda bo'yida bo'lgandi. Oyim rasa xursand bo'lgandilar. Voy, Xudoga shukr bo'pti-ya, bo'pti-ya dedilar. U ham tushkunlikka tushmasligi kerak qizim. Men yoqqa rasa otdim qoplanib. Mas'uliyat qopini va vazifamni bajardim. Ayol kishi oila qurganidan keyin eng yaqin maslakdoshi, asosiy tayanchi, suyanchig'i umr yo'ldoshi bo'ladi. Chindan ham turmush o'rtog'i karomat uchun ham ota-ona, do'st o'rnida edi. Yaqinlarining o'limidan keyin karomatning yelkadoshi ham buyurak kasalligi tufayli olamdan o'tdi. Bu yo'qotish karomat uchun juda katta zarba bo'ldi. Og'irimi yengil qilgan yillar davomida meni qo'llab-quvvatlab kelgan o'qish bo'ladimi, ish bo'ladimi, nima bo'lishidan qat'iy nazar, yurt xizmatida bo'lamanmi, syomkada boramanmi? Men lotereyaga yutib olgan yerim. Xudo rahmat qilsin, joylari jannatda bo'lsin. O'qishim ketdilar. Balkim kimgadir erish tuyular, kimgadir erta tuyular. Erimdan ham rozi rizoli olib jonlar chiqishdan oldin karomat dedilar. Men o'zim yotgan joyimga kiraylik dedilar. Unaqa tildan qolib, yotib qolib unaqa bo'lmaganlar. Doktorim kelyapti dedilar. Men aytdimki, yo dedim, anu doktoringiz dedim ikkiga kelolmas ekan, oyisini mazasi bo'lmay qopti, o'shanga beshga kelaman deb aytdi. Shlanka almashtirish kerak dedi. Beshga kelaman deb aytdi. Mundoq qaradilar-da. Yo dedilar, meni o'zimni doktorim kelyapti dedilar. Ha dedim-da. Keyin joylariga olib chiqdik. Nima qilish kerak bo'lsa tillaridan chiqdi o'sha gaplar. Ketdilar. Ketuvdilar. O'lim meditsina sohasida davleniya tushib ketdi-da endi. Ukol qildi. Deb qaytdilar.
Balkim ertaydir kimgadir bu, men bilmaymanmi. Men o'zim boshimdan o'tgan narsani aytib beryapmanmi. De, doh, ko'zlarini ko'zimga qarab turib, doh, miyularida yuzda tabassum. Yana sekin ketdilar. Tepasida endi o'lim meditsina sohasida qarab o'tirib, tushib ketyapti, yana ukol qildi. Yana qaytdi. Xuddi shu nima holatda debdi. Keyin boya qaytganlarni menga kulib qaragandilar-yu. O'limga qaradilar-da, do ko'zlari bilan qarab zo'r va qo'llar bilan mundaq qildilar. Tema. Bolam qiynama mani dedilar. Yig'lagan ayollarni yoqtirmayman. Ayol kishi mas'uliyati juda ham katta. Karomat dedim o'zimga o'zim. Shunaqa ayollar bor, yosh bolasi bilan qop ketgan ayollar bor. Sani nima kamchiliging bor? Ering qizingdan qutulgan bo'lsang, oilali, o'g'ling oilali bo'lsa, bu yodigilar oilali, hammasi topib tutadigan bo'lsa, sen nimaga yig'laysan? Undan ko'ra shularga bosh bo'lib o'tir dedim o'zimga o'zim. Qahramonimiz o'tayotgan umridan mamnun. U har bir lahzadan baxt qidiradi. Yaxshi kunlar uchun ham, yomon kunlar uchun ham shukr qiladi. Hech kimga bu mansab, bu dunyoda yashash bir umr emas-de. Bir umr emas. Hurmat qilsang hurmat ko'rarsan. Men o'zimdan kichkinalarni ham o'zimdan kattami kerak bo'lsa yordam beraman, kerak bo'lsa choyini damlab beraman. Balkim kimdir buni noto'g'ri hisoblar. Lekin men odamlardan faqat yaxshilik ko'rganman. To'g'ri qiynalganlarim yetib o'tdim, boshqalarni yetib o'tdim. Lekin agar o'sha qiyinchiliklar bo'lmaganda, men hozir karomat ison bo'lmasdim. Shuning uchun har bitta qiyinchilikning tagida yaxshi bir natijalari bor, sovg'alari bor. Faqat kuchli iroda. Kuchli iroda va sabr. Jahl ustida ish qilmaslik. Jahl chiqdimi, 3 marta chuqur nafas olib, ozgina o'tirib olib o'ylash kerak. Bo'ldi, keyin davom etaveradi. Shu. Shuning uchun shukr, mana hozir pensiyaga ham chiqib oldim. Bemalol endi ham ishlab, ham erkin ijod qilsam bo'ladi. Bolalarim barimda, Xudoga shukr. Shularni aytmoqchi edim. Dalada ishlayotsam, sizlarni uylarga o'tib ketibdi deb menga shunaqa dedi. Shu orada onam rahmatli kasal bo'lib qoldi. Odam hamma narsaga chidar ekan. Vaqt bilan sekin-sekin ko'nikishga majbur bo'lar ekansiz. Boshdan menikini tekshirayotganiga qarab o'tirsam, unday qilib boshini qimirladi. Yomonmi desam, yaxshi ham emas dedi. Ochib qarasam, rak deb yozgandi. O'zimda eng haliga baxtli ayol deyman. Hamma narsam o'zimga yetarlik. Bitta ayol orzu qilgan hamma baxtga men erishdim.